Meka. Ha, kechqurun diskotekaga ketaylik. Diskoteka? Nima u diskoteka? Disk bor-ku uyda, shuncha disk. Kechqurun nima qilasizlar ko'ngil ochish uchun? Uxlaymiz, bacham. Shu shaharli kelinga hech tushunmadim da becham. Uylaringiz ikki etajlik ekan, nimaga menga aytmagansiz? Ikki etaj? Tom-ku, tupoy. Tepasini terrasa qilib, kalyanxona qilsangiz, pulni tagiga qo'yib ketamiz, dadasi. Nima xona? Nima xona deydi? Kutubxona deydi, kutubxona. Kutubxona nima kerak? U nimaga duo qilasiz, bacham? Kimni ko'mingizlar bera? Hech kimni ko'mganimiz yo'q, bacham. Butun umr tovuq bilan anorni shunaqa ko'mib kelganlar, sovuq otmasin deya. A birov nima kiydirsalaringiz bermasdimi? San'at, olib olib tanga. Nimaga baqiribdilar? Nimaga baqirdilar? Anor bilan Tok o'libdi, shunga baqirdilar. O'g'loy, nimaga molni axlatini hamma joyga to'kib tashladingiz? E, molni po'qidan yer jon oladi, kuchlik bo'ladi, olma, nok, anjir beradi. Biz hali shularni yeb yuribmizmi? Yiqing. Qanday sog'alar buni? U nima qilyapti buning, bacham? ChatGPTdan sigirni qanday sog'ish sirlarini o'rganyapti. Oxay, balkim aytarmiz bu buqaligini. Bu buqa bu.